Allah subhanahu wa ta'ala insan zatını yaratarken başka mahlukatlardan göre insanga ko'p ehtimom e'tibor berdi. İnsan zatının yer yüzünü özüde, ahiratta cennetini unga va'da kıldı, aytganiga kirmasa cehennem bilen ogohlantirdi de, lekin dünya hayatını özüde hem baxtli, saadetli yaşayışlığı uchun alohida ta'limotni her daim yuborib turdi. İnsan zatı Adem aleyhisselam ilk atamız yeryüzüge kelgenden ta şu bugünge kadar birer saniye, birer dakika davetten, doğru yol talimatıdan masuva bulmagan, bexabar qolmagan. Kur'an-ı Kerim bu hakkıda alohida haqiqatni ogohlantiradi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim ve ma kunna muazzibina hatta neb'asa rasula. Biz hiçbir insaniyetini ularga rasul, elchi, ogohlantiruvchi jo'natmaguncha azoblamaganmiz deydi. Avval ogohlantiruvchi jo'natadi, ogohlantiruvchi ogohlantiradi, ya'ni siz bilan biz tushunadigan tilda ogohlantiradi. Qur'oni Karimda biz har bir qavmga o'zi tushunadigan tilda payg'ambar jo'natganmiz deydi. Va bu tushuncha yetgandan keyin inson qaysarlik qilsa, haqiqatni ko'ra bila turib unga qarshi yuradigan bo'lsa, Alloh taolo keyin uni azoblaydi. Haqqi bo'ladi. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda "Men bandalarimga zulm qilmayman" degan. Ya'ni sizni Robbingiz bandalariga zulm qiluvchi zot emas degan. Ya'ni ogohlantirmasdan ularga azob musibat jo'natmaydi. Mana shu mantiqdan kelib chiqsa, birodarlar, yer yuzidagi saodatimiz uchun ham eng muhim narsa ilm hisoblanar ekan. Biz ilm o'qishligimiz kerak, ta'limotli inson, ziyoli inson bo'lishimiz kerak. Ziyoli insonga juda ko'p eshiklar ochiladi. U haqiqatlarni tushunishni boshlaydi. Kitob o'qigan odam kitob o'qimagan bilan teng bo'lmaydi. Qur'oni Karim hal yastawil ladina ya'lamun vallazina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab deydi. Bilganlar bilan bilmaganlar teng bo'ladilarmi? Buni faqat aqli xushi bor odamgina eslatma oladi deydi. Buni har doim eslatavurish shart emas o'zi. Aqli xushi bor odam o'qimishli odamning o'qimagan odamdan ko'ra manfaatli ekanligini biladi. Shuning uchun Alloh taolo savoli inkoriy bilan savol beryapti. Hal yastawil ladina ya'lamun vallazina la ya'lamun. Savolning javobi yo'q Qur'onda. Uslubni qarang. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'ladilarmi? Savol. Bo'ldi, javob yo'q. Aqli xushi joyda odam biladiki, yo'q, barobar bo'lmaydi degani. Qur'onning uslubini qarang, barobar bo'lmaydi. Hatto boshqa din vakillarini ham, mana bugungi kundagi hozirgi hayotga qarang, kitob o'qigan davlatlar iymon keltirmagan bo'lsalar ham dunyoda peshqadam davlatga aylanaveradi. Nimaga? Kitob o'qigan, kitob o'qigan, ilmni qadriga yetgan. Dünyada en kadir meselesi de sıfatlı devlet sıfatı da Japonya'nın hammaytadı. Bütün dünyada en sıfatlı narsani takdim qilyapti. Nimaga? Kitob o'qiydi ular. Japonya'nın bir kışlağı var eken. O'sha kışlağa tramvay katlar eken. Tramvay. O'sha kışlağdan hiç kim katlamay qo'yibdi. Keyin devlet yani budjeti de turadigan narsa şu tramvay katnovini to'xtatamiz degan karar kabul qilayotganda to'xtanglar deyishdi. Ha, shu qishloqdan bir dona bola maktabga qatnaydi shaharga. Bir dona bola. O'sha bolani maktabga qatnashligiga o'sha tramvayni to'xtatishmagan ekan. To maktabni bitirguncha bir dona bola tashigan. Maktabga, ya'ni kitobga e'tibor bergan millatning kelajagi ulug' bo'ladi. Kitobga ya'ni e'tibor bersa dunyoda ham saodatli bo'laveradi. Qur'on İslam hiç kaçan ilimge karşımaz. Bazı adamlar hazır İslam'ını orta asırlardaki Katolik çirkovunun, inkvizatorlarının, yani ilimge karşı bulgen cehalet tudelerinin misalı da düşündürüşke hareket kılıyordu. Bu Avrupa'da bugün. 16. 17. 18. asırlar başları. Tarihini okup göreyim de. İlim okuyan adamlarını azaplaydigen haneler bugün. Azaplaş uçun yani her xil narsalar, mashinalar ishlab chiqishgan.
Bir adamını qanday azoblash kerak? Qanday azoblasa ko'proq qiynaladi, tez o'lib qolmaydi. Shu qiynalgan paytida shu dod desa mazza qilishgan. O'tkir yog'ochni ustiga ikkita qo'lini orqasiga qilib o'tqizib qo'yishgan. O'tkir qilichga o'xshagan yog'och ustiga. O'shani usta turgan, yirtilib ketguncha. Nimaga? Kitob o'qigan uchun. Fan bilan shug'ullangani uchun. O'sha cherkov, o'sha dini mutaassiblik ya'ni maydondan yo'qotilgandan keyin ilm egalari dunyoni, Yevropani kuchaytirib yubordi. Lekin asl tagini surishtirsangiz, o'shalar islom o'rgatgan ta'limni davom ettirib kuchayib ketdi. Chunki Yevropaning bilamiz, bir qancha qismida musulmonlar 700 yil mobaynida ilm tarqatgan. 700 yil mobaynida. Hamma soha bo'yicha peshqadam bo'lishgan. O'sha Andalusiyaning shaharlarida bir dona kichkina shaharni o'zida 900 ta hammom bo'lgan. 10 mingdan oshiq madrasa maktab bo'lgan. Ko'chalar kanalizatsiyalashtirilgan. Har bir 100 qadamga zaytun yog'i bilan yondirilgan qandillar qo'yib chiqilgan. Kechqurun ko'p va kunduzi qilib qo'yishgan shahar. Ilm bilan bo'lgan. Keyin ularni salp yurishlari bilan qatl qilishib, mamlakatlardan surgun qilgandan keyin u joydagi ilmni oborib o'zlari o'zlashtirishdi. Fransiyani eng qimmatbaho atirlar sotadigan joy deymiz. Atirning sanoatini musulmonlardan tortib olishgan. Atirni biznikilar qilgan, bizni musulmonlar qilgan. Yevropa bizni musulmonlar atir ishlab chiqarayotgan paytda yuvinishni bilmagan, cho'milishni bilmagan. To'g'rirog'i cho'milish dunyoviy ish, shaytonni, malaylarning ishi. Ko'tar suvini cho'miltirma meni deyishgan. Eng katakallari, o'sha Yekaterina, ko'pchilik yaxshi taniydigan Yekaterina, umrida 2 marta cho'milgan, bor yo'g'i. Birinchisiga majburiy cho'milgan, tug'ilganda cho'miltirgan, ikkinchisida kasal bo'lib qolganda cho'milgan. Muta cho'milmagan. Men buni boshqa joyda ham aytib berdim. Salohiddin Ayyubiyning askarlarini ichiga kirib olgan josuslarni tezda ushlab olishgan. Josuslar. Sizlar bizni nimaga tezda topib olaverasizlar desa, hidinglardan topamiz deyishadi. Cho'milmagandan keyin ma'lum o'zi, o'zi namoz o'qib, namoz o'qimagan odamni ham farqida shundan biladi odamlar. Ko'pchilik xijolat qilib aytmaydi-yu, shunaqa. Islom bir kunda 5 vaqt tahoratga, eng kamida juma kunida g'uslga buyuriladi. Bu bir gigiyenik tomonidan aytayapman, lekin ilmning haybati, mahobati e'tiqod tanlamagan. Musulmonlar ilmni rivojlantirgan davrlarda falonchining birinchi e'tiqodi nima deb so'ramagan. Sen nima qo'lingdan keladi deb so'ragan. Tibbiyotdan kuchli bo'lsa olgan. Ximiyaga kuchli bo'lsa olgan. Fizikadan kuchli bo'lsa olgan. Sen shu ishingni qilasan. Faqat sharti shuki, ilm o'qiyotgan dargohingda aqidaviy tortishuvlarga kirishmaysan degan. O'zingni muqaddas kitobingdan dalil keltirmaysan degan. Harun ar-Rashid, Ma'munning qo'ygan shartlardan bittasi shu. Shuning uchun ateist ham ishlayvergan, yahudiy ham ishlayvergan, nasroniy ham o'sha akademiyaning tibbiyot fanlari bo'yicha rektor bo'lavergan. Ibn Mosavay rektor bo'lgan, o'zi nasroniy. Musulmonlarning markazida, qalbida, Bog'dodda katta akademiyaning rektori yahudiy, nasroniy. Sahyun degani bo'lgan yahudiy bo'lgan, tibbiyot sohasi bo'yicha. Ilm birodarlar, eng muhimi.